Assalomu alaykum. Texnik xabar yana efirda. Tasavvur qiling, ko'chalarda robot politsiyachilar yursa, Tailandda birinchi robot politsiyachi taqdim etildi. Sun'iy intellektga ega robot real vaqt rejimida dronlardan ma'lumotlarni qabul qilib, ko'chalarda sodir bo'layotgan voqealarni tahlil qilishga qodir. U Songrang bayramida sinovdan o'tkazildi. Robot politsiyachining asosiy vazifalaridan biri yuzni tanish imkoniyati. U inson qidiruvda ekani va xavf uyg'otayotgani, xavfli guruhga kirishini aniqlaydi. Shuningdek, robot odamning shakli, ko'rinishi, bo'yi, jinsi, tana tuzilishi, kiyim-kechagi va hatto xatti-harakatlarni tahlil qila oladi. Agar olomon ichida janjal boshlansa yoki kimdir kuch ishlatishga urinsa, robot buni darrov payqaydi. U pichoq yoki tayoq kabi potensial xavfli buyumlarni farqlay oladi. Bu kabi tizimdan allaqachon Xitoyda foydalanib kelinmoqda. Ushbu mamlakatda odamsimon robotlar o'tgan-ketganlar bilan salomlashadi, buyruqlarga javob qaytaradi va patrullarga yordam bera oladi. IT olamidagi eng so'nggi yangiliklarni aynan bizning kanalimizda kuzatib boring. Salomat bo'ling.